Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli Instagram kuzatuvchilari. Sizlar bilan men Usta Jahongir. Navbatdagi xonadonimizni video обзор ini qilib berishga harakat qilamiz. Ushbu xonadonimizga jami necha pul ketdi, necha pullik material ketdi, barcha narsalar xarajatlar ichida qilib bitkazib berganmiz. Videoni tushmasdan kanalimizni yangilar, kanalimizga obuna bo'lib, videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, layklar bosib, поддержка qilib turasizlar. Xo'p, ushbu xonadonimizga 570 kvadrat tuncha fon mahsulotini ishlatganmiz. Qolaversa, 120 ming so'mdan 1 kvadrat metrini qilib bitkazib berganmiz. Xo'p, jami 68 million 500 ming so'mga tushgan. Videoni o'tkazmasdan ko'rib turasizlar. Ushbu xonadonimizga 035 mativiy Xitoy tunjafon materiallarini ishlatib bitkazib berganmiz. Hozirgi paytda xizmatlarimiz Farg'ona viloyati bo'ylab amalga oshiryapmiz. Kimda shunaqangi tunjafon xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiryapmiz. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. Judayam chiroyli qilib, shunaqangi go'zal holatda bitkazib beramiz. Haliyam layk bosmaganlar, obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lamiz, layk bosamiz. Tunjafon qoldirmoqchi bo'lgan yaqinlarimizga jo'natib qo'yamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'lib turasizlar.